Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala Kur'an'da aytadı ki: "Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas." Sizler odamlar uchun chiqarilgan eng xayrli ummatsizlar. "Ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna anil munkar va tu'minuna billah." Va mana shu ummatda eng yaxshi bo'lishini sababini aytayaptiki: "Ta'muruna bil ma'ruf." Yaxshilikka buyurasizlar. Va ikkinchisi tanhauna anil munkar va yomonlikdan qaytarasizlar. Mana shu sifatlari bilan bu ummat boshqalardan ajralib turadi va shu sifatlari bilan eng afzal ummat bo'ladi. Ya'ni bu narsani, bu sifatini qachon ummat tashlasa, qachon tark qilsa, shunda bu eng yaxshi bo'lish sifatini yo'qotadi. Bundan ma'lum bo'ladiki, demak, yaxshilik degan narsa bor ekan, yomonlik degan narsa bor ekan. Chunki shu narsalar borki, shundan qaytariladi. Yaxshilik degan narsa borki, shunga buyuriladi. Va nima yaxshi-yu, nima yomon, kim buni tayin qiladi? Bu borada Imom Bayhaqiy rahmatullohi alayh rivoyat qiladi. Adi ibn Hatim, Xotami Toiyni o'g'li, ilgari nasroniy dinida edi. Keyin islom qabul qilganida aytadiki, hadis rivoyatida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga bordim deydi bir kun. Bo'ynimda oltindan bir xoch bo'lgan, shu nasroniylarning alomati, xoch bo'lgan holatda oldiga bordim deydi. Ya'ni ba'zi narsalarni hali bilmaydi. Keyin boshqa bir rivoyatda keladi, payg'ambarimiz buni otib yorgan, bu shirk deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu narsani otib yorishga buyuradi. Mana shu hadisda kelganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni eshitdimki, oyatni o'qiyotganlar. Ya'ni Yahud va Nasoro haqidagi oyat: "Ittaqazu ahbarahum va ruhbanahum arbaban min dunillah." Ya'ni ahli kitob o'zlarini, olimlarini va rohiblarini Allohni qo'yib xudolar qilib oldilar degan oyatni o'qiyotganini eshitdim. Va shunda men aytdimki, "Yo Rasululloh, ular ibodat qilmagan-ku." Ya'ni o'zi chunki nasroniy bo'lgan, yaxshi biladi. Ular nasroniylar bu olimlariga, rohiblariga ibodat qilmagan-ku, ya'ni ruku sajda qilmagan. Qanday qilib ularni xudo qilib olgan bo'ladi deb tushunmadi oyatni so'radi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, lekin bu ulamolar va mana shu rohiblari xalqqa Alloh harom qilgan narsani halol qilib berardi va ular shuni halol deb e'tiqod qilishar edi. Va Alloh halol qilgan narsalarni harom qilishardi. Va mana shu xalq shuni qabul qilardi. Va shu narsani ular qabul qilardi. Va tilka ibadatuhum lahum. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, mana shu ularga ibodat qilish bo'ladi. Demak, bundan ma'lum bo'ladiki, bir narsani halol qilish, bir narsani harom qilish, bir narsani joiz va bir narsani nojoiz, bir narsani yaxshi, bir narsani yomon qilish, bu ilohlikka sifati bu. Bu Alloh taoloning sifati, bu o'ziga xos bo'ladi. Agar bir kishi aytsa-ki, "Meni ham shu narsaga haqqim bor" desa, falon narsani halol va falon narsani harom qilishga, "Bu narsa mumkin, bu narsa mumkin emas, bu yaxshi, bu yomon qilishga meni haqqim bor" desa, bu ilohlik da'vo qilayotgan bo'ladi. Va shuni gapini kim qabul qilsa, shuni ilohligini qabul qilgan bo'ladi, shunga ibodat qilayotgan bo'ladi. Aynan Nasoro xalqini, ahli kitobni ulamolarini qilgan harom qilganlarni, halol qilganlarni qabul qilgani singari, demak, bular ham ibodat qilgan hisoblanadi. Demak, bu yerda ma'lum bo'lyaptiki, yaxshi va yomonni tayin qiluvchi bu Alloh taolo. Nima yaxshi, nima yomon, buni, demak, shariat tayin qiladi, Alloh taolo tayin qiladi. Buni inson o'zini ixtiyori bilan tayin qila olmaydi. Mana shu borada Imom Muslim Jami Ussihohda bir hadis rivoyat qiladi. Huzayfa radhiyallohu anhudan. Huzayfa radhiyallohu anhu boshqa bir hadisda aytadiki, odamlar, ya'ni sahobalar Rasulullohdan yaxshilik haqida so'rar edi, men bo'lsa yomonlik haqida so'rardim. Toki saqlanish uchun. Ulamolar aytishganki, demak, yomon narsalarni ham inson bilib olish kerak ekan. Ya'ni saqlanish uchun, inson o'zi bilmagan holatda tushib qolmaslik uchun yomon narsalarni ham bilib olish kerak. Chunki yomon narsani bilmagan odam
cahiliyette küfürü, şirki bilmeyen adam tüşüp alışı mümkün çünkü. Oşa amelle kıp koyuşu mümkün, oşa gapı ayıp koyuşu mümkün, oşa haletke tüşüp alışı mümkün. Şunun için biliş gerek. Fakat yakşilik ki biliş yetmezse kendini. Yani çünkü insan kamil din bugün için insanlardan yani şu kamillik talep kılar. Fakat yakşilik ki biliş yetmedi. Bazılar öyleydi ki fakat yakşı narsanı bilsek bu oldu. Yani ularga şu narsa sindir koyulgen ki din fakat bana şu yakşilik digen narsa bilen bular. Yakşilik digen söz mükemmel sindirilgen. Yakşilik. Adamlardan fakat yakşı güman kılış. Hak u kafir bulsun. Hak musulman bulsun. Ha dinli dostu bulsun, dinli düşmanı bulsun. Farkı yok. Yakşı güman kıl. Ve yakşı narsa kıdırış, yakşılık kıl. Hemege. İslam düşmanı giyem. İslam'ı dostu giyem. Yakşılık kıl. Ve hakeza. Mene şuna kadar düşünce payda olup. Demek İslam hakikatte yani İslam insanlara şu narsani ta'lim beradi ki yaxshiligini o'zini bilish yetmaydi. Yomonlikni ham bilish kerak. Bo'lmasa inson saqlana olmaydi. Hudayfa radhiyallohu anhu aytadiki, biz Umar radhiyallohu anhu ning oldida o'tirgan edik. Shunda bu albatta payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam vafotlardan keyin bo'lyapti. Umar so'radiki, sizlardan qaysi biringlar Rasulullohdan fitna haqida gapirayotganini eshitgan? Shunda ba'zilar aytdiki, biz eshitganmiz dedi. Umar aytdiki, insonning oilasini, qo'shnilarini fitna bo'lishi, ya'ni imtihon bo'lishi haqida aytyapsizlar. Sizlar dedi, ular ham dedi. Ya'ni chunki insonning oilasi ham imtihon, qo'shnilari ham imtihon, bir-biriga insonlar imtihon. Shu ma'nodagi fitnani aytyapsizlarmi dedi? Ular ham deydi. Keyin men uni qasd qilmayapman dedi Umar. Buni kafforati namoz, roza, sadaqalar bo'ladi dedi. Men xuddi dengizda to'lqiniga o'xshab mavjudlanadigan bir fitnani qasd qilyapman. Shunda odamlar hammasi jim bo'lib qoldi. Huzayfa aytdiki, men eshitganman. Shunda Umar radhiyallohu anhu xursand bo'ldiki, sen dedi aytgan shu narsani dedi. Keyin u aytdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Turadul fitanu alal qulubi kal hasiri udan udan." Fitnalar qalbga bo'yra singari har bir bo'yrani cho'plari bittama-bitta ketma-ket to'qilgani singari qalblarga fitnalar keladi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, qalbga hamisha fitnalar kelib turadi. Xususan ummatni oxirida keladigan fitnalar kattaroq bo'ladi. Chunki boshqa bir hadisda ummatni boshi xayr bo'lganligi va oxirda katta fitnalar kelishi keladi. Qalbga demak fitnalar keladi. Va bu fitnalarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'yraga o'xshatyaptilar. Bo'yralar qamish va shunga o'xshash bir yuqqa novdalardan to'qiladi. Mana shunday bir cho'plardan to'qiladi va har birta cho'pini qo'ygandan keyin ipdan o'tkazib, keyingisini navbatma-navbat qo'yib ketaveradi to'qayotgan odam. Mana shunday bir bo'yrada minglab mana shunday cho'plardan iborat bo'ladi. Fitnalar ham qalbga mana shunday navbatma-navbat kelaveradi. Ketma-ket kelaveradi. Inson modomki hayot ekan kelaveradi. Xususan oxir zamonda, ya'ni hozirgi zamonamizda bu narsa nihoyatda katta fitnalar bor. Fa ayyu qalbin ushribaha nukita fihi nuktatun sauda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mana shu fitna qaysi qalbga singib ketsa, unda qora nuqta paydo bo'ladi. Ya'ni fitnalar ketma-ket keladi. Hozirgi agar zamonamizni oladigan bo'lsak, qalbga kelayotgan fitnalar, ya'ni jahiliyat, yangi jahiliyat, jadid jahiliyat dunyoga hukm surayotgan bir paytda yashayapmiz. Fitna insonni hayotini hamma sohasini qoplagan bir paytda yashayapmiz. Ya'ni insonning shaxsiy hayotida ham fitnalarga to'la, oilaviy hayot ham, ijtimoiy hayot, siyosiy, iqtisodiy hayot hamma sohasi fitnalarga to'la. Masalan, insonlar ishlatayotgan telefonlar, internet, ya'ni ma'lumot texnologiya vositalari, bular hammasida albatta ma'lum bir islom foydasiga ham ishlatilyapti.
Lekin zararini oldida uni foydasi hech nima bo'lmay qoladi. Umumiy dunyo bo'yicha qarasak agar, masalan, oddiy telefon yo internetda ko'proq foydaga ishlatilyaptimi yo zararga? Umumiy olib qaraganda albatta zararga ishlatilayotgani ko'proq bo'lib chiqadi. Bu narsa ochiq. Demak, mana bu fitnalar ketma-ket qalbga keladi. Ya'ni johiliyat mana shu narsalar orqali kirib keladi. Telefon orqali, ommaviy axborot vositalari orqali, televideniya, gazeta, jurnal, radio mana shular orqali kirib keladi. Va ta'lim tizimi, ya'ni o'rta ta'lim, yuksak ta'lim, bularning hammasi mana shu nizomlar orqali kirib keladi. Va siyosiy nizom, iqtisodiy nizom. Iqtisodiy nizom masalan riboni ustiga qurilgan. Ya'ni sudxo'rlikka ustiga qurilgan. Va butun iqtisod mana shu sudxo'rlik nizomini, ya'ni bank nizomini ustiga qurilgan. Va bu nizomsiz, ya'ni banklardan foydalanmagan holda tijorat qilish ham nomumkinga aylanib qoldi. Ya'ni biroz kattaroq tijorat qilsa ilojisi yo'q. Baribir o'sha pul aynan mana shu ribo bankini ichidan o'tadi. Ya'ni mana shu aylanmani ishiga bir kirib chiqishi shart bo'ladi pulni. Shuning uchun aylanish shart bo'ladi. Hozirgi iqtisodda, ya'ni hattoki hozirgi nizomni qon tomiriga aylanib qolgan. Banklar sudxo'rlik nizomi qon tomiriga aylanib qolgan. Tomirda oquvchi qon agar buzilgan bo'lsa, butun badan buziladi. Aynan shunaqa iqtisod mana shu harom pul ustiga, sudxo'rlik ustiga qurilgani uchun butun nizom buzilishiga sabab bo'ladi. Ya'ni mana shu fitnalar ketma-ket insonning qalbiga keladi. Hattoki inson masjidga borsa, namoz o'qib chiqib, masjidda oldida katta bir narsani reklamasini ko'radi. Masalan, bir shampunni yoki bir sovun bo'lsin, har qanaqa narsa bo'lsin, lekin albatta bir yarim yalang'och ayol bo'ladi o'sha reklama. Va uyga kelguncha shunaqa narsalar yoki ko'chada yarim yalang'och ayollar va hokazo harom narsalarni ko'radi. Uni o'sha masjidda o'qigan namozidan qalbida hosil bo'lgan nuri uyga kelguncha yo'q bo'ladi. Mana shu qalbga hozirgi kunimizda keluvchi fitnalar ketma-ket keladi. Va payg'ambarimiz aytayaptiki, qalb endi ikki xil holat bo'lishi mumkin. Mana shu fitnalarga nisbatan. Har kuni kelyapti hayotimizda, uyimizda va uydan tashqarida, ishxonada va boshqa joyda, butun idoralarda mana shu fitnaga uchraydi hozir kunda inson. Mana shu fitnaga nisbatan agar qalbi shu narsani qabul qilsa, rozi bo'lsa, qalbiga shu narsa singsa, u qalbiga ta'sir qiladi, qora nuqta paydo qiladi. Qora nuqtani bo'lishi bilan unda g'aflat ziyoda bo'ladi. Unga borgan sari va'zlar, Allohning dinini tushuntiruvchi oyatlar, hadislar ta'sir qilmaydi. Qalbi borgan sari qotib qoladi. Haqiqatda tushunish borgan sari qiyinlashib boradi. Chunki qalb qorayib boraveradi. Bir oyna qanday qora bo'lgandan keyin oynada aks ko'rinmaydi. Inson o'zini ko'raman desa, qora joylari qancha ko'p bo'lsa, shuncha ko'ra olmaydi. Xuddi shunaqa qalb ham qoraygandan keyin haqiqat unda aks bo'lmaydi. Haqiqatni aks ettirmaydi. Ko'ra olmaydi inson haqiqat. Va ayyu qalbin ankaraha nukita fihi nuktatun bayda. Qaysi qalb uni inkor qilsa, unda oq nuqta paydo bo'ladi. Demak, mana shu fitna kelganda uni inkor qiladi. Ya'ni u fitna nimasiga kelishi mumkin? Axloqiga kelishi mumkin. Aqidasiga kelishi mumkin. Uni fikrlariga, tushunchalariga kelishi mumkin. Amaliga kelishi mumkin. Chunki hozirgi kunda mana bu johiliyat fitnasi hamma sohada bo'lgani kabi dinni hamma sohasiga qarshi hujum qilyapti. Ya'ni e'tiqodga ham qarshi hujum qiladi, axloqqa ham qarshi, insonni ibodatlariga ham qarshi, hamma narsaga qarshi hujum bor bir paytda o'zida. Mana shularni agar inkor qilsa mana shu fitnani, ya'ni qabul qilmasa, bu johiliyat deb. Masalan, shahvatga bog'liq fitna bo'lsa, shunga quloq solmasa, Allohdan qo'rqsa va shu ishga amal qilmasa, yoki e'tiqodiga bog'liq narsa bo'lsa, bu johiliyat, bu noto'g'ri narsa deb shuni tasdiqlamasa, shuni inkor qilsa,
Mana shu holatda qalbida oq nuqta paydo bo'ladi. Oq nuqta nima degani? Bu haqiqatdan qalb oqarishni boshlaydi. Yanada porloq bo'lishni boshlaydi. Haqiqatlar yaxshiroq ko'rinadi. Haq bilan botilni ajratish oson bo'ladi. Va yana aytishganki, oq nuqta bu qalbda mana shu oq nuqtalar sababli ko'paygan sari dinga muhabbati oshaveradi. Alloh va rasuliga muhabbati oshaveradi. Unda iymonning halovati paydo bo'ladi. Iymonning lazzati paydo bo'ladi. Mana shularni inkor qilganligi sabab. Demak, mana shu yerda ham inkor qilish lozim ekan. Ya'ni johiliyatni inkor qilish kerak. Bo'lmasa oq nuqta paydo bo'lmaydi. İslam faqatgina qabul qilishdan iborat emas. Oldiga nima qo'yilsa qabul qilib ketaveradi degani emas. Haqiqiy komil musulmon yaxshi narsani qabul qiladi. Yomon narsani inkor qiladi. Hamma narsani qabul qilaversa, demak qalbida qora nuqta paydo bo'laveradi. U qalbini o'ldiradi. Hatta tasira ala qalbayn. Va qalblar ikkiga bo'linib qoladi. Ya'ni insonlar qalbi ikki xil bo'ladi natijada. Ala abyada misli sofa. Oq bo'lib silliq toshga o'xshab qoladi. Demak, ba'zi qalblar johiliyatda fitnalarni inkor qilgan qalblar, shularni qabul qilmagan, rozi bo'lmagan qalblar oq bo'lib, nurlanib va silliq toshga o'xshab qoladi. Buni muhaddislar aytishganki, silliq toshga nimaga o'xshatilyapti? Ya'ni fitnalar yopishmaydi unga. Çünkü o fitnelerden saklanıp geliyordu ve borgan sali kalp nurlanıp fitneni yanında taniydi. Fitneliğin derru biledi, sezedi. Allah da Allah nur veredi, feraset veredi. Bunu basiretini açıp koyadı. Şu nedir ki bu doğru gap yoksa mı yaptı? Bu İslam'ın tabiatiga zıt gap yoksa yaptı? Aslında hazırki kündeki mana şu vasıtalar hamesi yani nizam üçün işleyirken talim bo'lsin. Ommaviy axborot vositalari bo'lsin va boshqa qonunlar bo'lsin, bular hammasi johiliyatga ishlayapti. Ya'ni johiliyat foydasiga ishlayapti. Bular birontasi islomiy foydasiga ishlayotgani yo'q. Masalan, televizorda 100 ta kanal bo'lsa, shuni ikkitasida islomiy bo'lishi mumkin. Ya'ni islomiy ba'zi ma'lumotlarni qo'yishi mumkin. Islomiy deb bo'lmaydi aslida. Islom televizorni o'ylab topgani yo'q. Televizor bilan da'vat qilishni o'ylab topgani yo'q. İslami üslub emmez bu. Fakat zarurette mecburiyet üçün kılınırken narsa. Mecburiyet üçün kılınırken narsa. Aslında İslam'ın özünün menheci bu. İnsanları ıslah kılıçtı. İslam her daim bir trik namune orkali insanları terbiye edin. Yani trik insanlar bulad. Peygamberler bulad. Peygamberler ötkenden ki onların varisleri bulad. Ulemalar bulad. Salihler bulad. Zahidler bulad. Vaizler bo'ladi. Shular da'vat qiladi, o'zini hayotida shuni ko'rsatib beradi va insonlar shularni hayotidan ko'radi, so'zlarini eshitadi, o'rganadi, namuna oladi, shularga o'xshab yashaydi, tarbiya bo'ladi. Lekin bir narsaga tikilib, bir narsani faqat eshitib, bo'ldi, eshitdik, ma'lumotimiz ko'p bo'ldi deb ketadigan bu islomiy manhaj emas bu. Lekin hozir zarurat bo'lgani uchun qilinyapti, xolos. Chunki hozir kunda bundan foydalanishi nima uchun majbur bo'lib qolyapti? Chunki bir da'vatchi hayotida bir kunga qancha odamga da'vat qilishi mumkin? Ya'ni uzoq bilan 10 ta odamga bir haqqi yetkazishi mumkin, 20 ta odamga yetkazishi mumkin. Masjidning imomi 500 ta odamga yetkazar balkim. Katta masjid bo'lsa 1000 ta odamga bir haqiqatni yetkazishi mumkin. Va o'sha ham masjiddan chiqib, juma xutbasini eshitib, darsdan chiqib, uyga borgunicha ko'chada qancha narsalar fitnani ko'radi. Fitnani vositalarini ko'radi, johiliyatga da'vatlarni ko'radi. Ko'zi zino qiladi, qulog'i zino qiladi va hokazo. Va uyga borganidan keyin televizorni yoqib 15 minut tomosha qilsa, o'sha masjiddagi 1 soatlik va'zi ta'siri ham emas ketadi. Va u masjidda bir da'vatchi 1000 ta odamga ko'pi bilan agar haqiqatni yetkizsa, da'vat qilsa ular televideniya orqali bir paytda o'zida millionlab odamlarga yetkazadi. Bu vositalar hozirgi kunda hammasi johiliyatni qo'lida bo'lgani uchun johiliyatni foydasiga ishlatilyapti. Chunki bular qurol. Qurol kimning qo'lida bo'lsa, o'shani foydasiga ishlatiladi.
Cahiliyette faydasıyla İslam'a karşı işlep dururken kural bu narsalar. Talim bu kural. Ömevi ahbarat vasıtaları, televizyon, radyo, gazete, jurnal bunlar kural. Bu narsani yaxshi bilib olish kerak. Bu dam oladigan, faqatgina rohat dam oladigan industriya emas. Ba'zilar o'ylaydiki, faqat shuning uchun chiqariladi, ya'ni tijorat uchun. Yo'q, bu insonlarning ongini shakllantiruvchi bir qurol. Insonlarni boshqarish uchun chiqarilgan, o'ylab topilgan qurol. Demak, mana shu oq qalb bo'ladi. Ba'zi qalblar mana shu fitnalarni jaholatni inkor qilgan qalblar oq bo'ladi. Va silliq toshga o'xshab biron narsa yopishmaydi unga. Fitnalar yopishmaydi. Saqlanadi fitnalarni. Fala tadurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard. Modomiki osmonlar va yerlar mavjud ekan, fitna unga zarar bermaydi. Mana shu holatga keltirib olish kerak. Inson qalbini. Buning uchun nima qilish kerak? Hadisda kelgan ayyu qalbin ankaraha deyapti. Qaysi qalb inkor qilsa, demak inkor qilish kerak. Mana shu kelayotgan fitnani inkor qilish kerak. Ya'ni unga amal qilmaslik kerak yoki ishonmaslik kerak, qabul qilmaslik kerak, rozi bo'lmaslik kerak va rad qilish kerak. Al-akharu aswadu murbaddan kalkuzi mujahhiya. Va boshqa bir qalb, ikkinchisi bu qop-qora qalb. Murbaddan degan nihoyatda qop-qora. Ya'ni o'sha qora nuqtalar sababli qora nuqtalar kelaverganidan ertayu kech keladi. Natijada qop-qora bo'lib ketadi. Umuman oq joyi bo'lmay qoladi. Haqqi kirishiga bir joy qolmaydi. Haq u qalbga kirishga yo'l topa olmaydi. Shuning uchun ham qancha da'vat qilsangiz ham qabul qila olmaydi. Kalkuzi mujahhiyan teskari ko'zaga o'xshaydi. Ya'ni bir ko'zani bir idishni teskari qilib qo'ysa, uning ichiga bir narsani kirishi mumkin emas. To'g'ri qilib qo'ysa, sosa kiradi. Lekin teskari bo'lgandan keyin uning ichiga narsa sob olmaydi. Aynan shunaqa bo'lib qoladi qora. Bekilib qoladi. Ya'ni oyatlarda kelgan Taballohu ala qulubi. Alloh uni qalblarini muhrlab qo'yadi deydi. Aynan mana shunaqa muhr. Inson o'zi sababchi mana shu muhrga. Nuqtalari, qora nuqtalari ko'paytiravergandan keyin qalbiga fitnalari kirgizavergandan keyin aynan xayr kirmaydigan teskari idishga o'xshab qoladi. Qancha yaxshi narsalarni gaping kirmaydi. Gapirsangiz ham kirmaydi. Chunki bir teskari idishga ustiga bir narsa qancha quying, kirmaydi, iloji yo'q chunki og'zi pastga qaragan. Va buni bir zarari mana shu qora qalbni yana bir sifati la ya'rifu ma'rufan va la yunkiru munkara. Hozirgi zamonamizda mana shu sifat yaqqol ko'zga tashlanadi. Mana shu qalb hozirgi kunda nihoyatda ko'payganidan ma'lum bo'ladiki, la ya'rifu ma'rufan. Yaxshini yaxshi deb bilmaydi va la yunkiru munkara va munkarni inkor qilmaydi. Ya'ni yaxshini yaxshi deb bilmaydi, yomonni yomon deb bilmaydi va inkor qilmaydi. Aynan hozirgi kunda ozodlik va barobarlik tamoyili yaxshi va yomon degan narsani o'zi yo'q. Yaxshi va yomon bu insonning irodasi buni tayin qiladi. Har bir kishining xohishi nimani tayin qilsa, ya'ni nimani yaxshi desa yaxshi bo'ladi, nimani yomon desa yomon bo'ladi. Har kishida mana shu haq bor. Mana shu ozodlik, mana shu barobarlik. Ya'ni yaxshini siz yaxshi deya olmaysiz. Chunki siz yaxshi deb o'ylagan narsangiz o'zingiz uchun yaxshi bo'ladi, yomonni yomon deya olmaysiz. Bu sizni fikringizda o'zingizga xos bo'ladi. Birov uchun yomonni u o'zi hal qilib oladi. Yaxshi va yomonni me'yori tayin qiluvchisi bu insonning xohishi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, "Va la yunkiru munkaron, munkarni inkor qilmaydi, yomon ko'rmaydi yomon narsani. Illa ma ushriba min hawahu. Magaram singib ketgan havosinigina, havoyu xohishinigina qabul qiladi." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 1400 yil oldin mana shu gapni aytayapti. Faqatgina singib ketgan havoyu xohishinigina qabul qiladi. Ya'ni aynan mana shu ozodlik yaxshi va yomonni nima tayin qiladi? Havoyu xohish insonning xohishini o'z
Peygamberimiz aytyaptılar ki, yaxshini ham qabul qilmaydi, yomonni ham qabul qilmaydi. Faqatgina o'zini havoyi xohishini qabul qiladi. Mana shu narsa hozirgi kunda eng to'g'ri, eng muqaddas narsaga aylandi. 20-asrda bu narsa boshlandi. Xususan, ya'ni g'arbdagi inqilobdan keyin bo'lsa, 17-lardan keyin hozirgi kunda, ya'ni butun dunyo buni e'tiqod sifatida, din sifatida qabul qildi. Dunyoni 99% davlatlar, xalqlar buni din sifatida, e'tiqod sifatida, albatta xalq o'zi bilgan, bilmagan holatda ko'pchilik bu narsani qabul qildi. Haqiqatan hamma hozirgi kunda ozodlik deydi, barobarlik deydi. Go'yoki bu muttafaqun alayh narsaga o'xshaydi. Go'yoki ijmo bor bo'lgan narsaga o'xshaydi. Ya'ni go'yoki ijmo qilishgan bo'lgan. Butun yer ahli ijmo qilgan bu narsaga. Ya'ni bu haqiqatan muqaddas narsa. Hatto musulmonlar ham mana shu ozodlikka, barobarlik gapini. Hatto ba'zilar islomdan shuni sobit qilishga harakat qiladi. Islom Qur'onda, hadisda hamma joyda bandalik keladi. Ya ayyuhannasu budu robbakum. Ey insonlar, Parvardigoringizga bandalik qilinglar. Ozod bo'linglar degan biron bir oyat yoki hadis yo'q. Qullarni ozod qilish bor. Bu qulli ozodligi bilan bu ozodlik farqli narsalar. Demak, mana shu hozirgi kunda g'olib bo'lgan ba'zi tushunchalar, yer yuziga g'olib bo'lgan mana shu nizom, tasavvurlar sababli bu narsa boshqa mavjud tasavvurlar hammasini o'zgartiradi, ta'sir qiladi. O'tgan darsda ko'rilgan ediki, qaysi fikr va aqida dunyoga g'olib bo'lsa, shu narsa boshqa xalqlarga ta'sir qiladi, boshqa xalqlarni o'zgartiradi. Boshqa xalqlar o'zlari bilmagan holatda shuni qabul qiladi. Chunki insonlar kuchliga taqlid qiladi, g'olibga taqlid qiladi. Bu insonlar tabiatida bor. Shuning uchun ham dunyoga islom hukmron bo'lgan paytda butun dunyo asta-sekinlik bilan o'zi bilmagan holatda islomga qarab ketardi. Hatto g'arb ham musulmonlarni taqlid qiladi. Andalusda o'sha payt xilofat bo'lgan paytda g'arbdagi podshohlar, qirollar o'zlarining bolalarini Andalusdagi jamiyalarda o'qishga olib kelishadi. Va Yevropadagi ba'zi qirollari, xotinlari aynan hijobga o'xshagan kiyimlarda kiyishar. Usmonli xilofati davrida. Masalan, Avstriya podshohini xotini aynan mana shuna qop-qora kiyimlarda yurardi, ya'ni niqobga o'xshagan. Va to'rlar yuziga o'sha qora to'rlar tushirib qo'yishardi. G'olibga taqlid qiladi insonlar. Hozirgi kunda jahiliyat g'olib bo'lgani uchun bu narsa butun xalqlarga ta'sir qilyapti, hatto islomni ham o'zgarishiga olib kelyapti. Islom qayerga borsa, o'sha yerdagi insonlar o'zlarini urf odatlariga, rasmi rusumlariga, e'tiqodlariga islomni ba'zi ahkomlarini o'zgartirishadi. Islomni tushunchalarini o'zgartirib, natijada islom o'zgarib boraveradi. Shuning uchun ham hadisda keladiki, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, Alloh taolo har 100 yilda ummatga bir dinni yangilovchini, mujaddidni yuboradi. Dinni yangilaydi. Nima degani yangilash? Dindagi yangi kirib qolgan narsalarni, xurofotlarni, bid'atlarni, dinda bo'lmagan begona narsalarni hammasini chiqarib tashlaydi, tozalaydi, musaffo islomni keltiradi. Ya'ni Alloh taolo payg'ambarimizni qalbiga tushirgan haqiqiy islomni yana keltiradi, yer yuziga chiqarib qo'yadi, mujaddidlar. Alloh taolo basiratimizni ochsin, Alloh taolo foydali ilm bersin. Subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta astag'firuka va